Dostlar, bizler kanalımızın komisi Eggbox kampanyası dünya standartlarına mos inkubatörler 350 TL'den 5000 TL'ye tohum çıkarsa boladı. Assalomu alaykum, ahli YouTube sizlar bilan Oybek Qosimov. Dostlar, bir tanasini bilib olinglar deb boshlaydi hozir, qarab turinglar. Dostlar, ikkinchi biznes loyihamiz Premier'ni o'rtacha, endi Premier'ni Rusya gapirib bordim, uzr. 7000 bilan 7000, 6500, 8000 dollar bilan bo'lsa, sarflan biznes boshlasa bo'ladi. Qancha daromad keltiradi? Taxminan oyiga eng kami 300 dollar. Ko'pi 1000 dollargacha daromad qilsa bo'ladi. U yog'i o'zingizni ishlash obyomingizga bog'liq. Ilmashtanoga, qanaqa stanoy? Bu stanoy har xil turdagi gullarni chiqarib beradi. Mana sizlarga hozir chiqarib ham ko'rsatamiz. Baqa kelinglar. Mana. Do'stlar, mana shu gul polni mana shu stanoyda qilingan. Buni bukilishi, mana gul berishi, mana kichkina maydasi, endi tangalar arqasida kesilgan. Zohjon, Zabror, assalomu alaykum. Bu ikkinchi marta so'rashyapmiz. Endi salomlashib bepul ekan. Xo'p, do'stlar, avval nimasini ko'rsatib beraylik. Stanokda sertifikati bor. Juda ko'p odam u oldingi videomda sertifikati bormi, yo'qmi deshgan ekan. Va tavsiya qilardim, videoni oxirigacha ko'rsangiz, oxirida mana shu videoda o'zini originalini ko'rsatib beramiz. Alohida o'zini abzor qilib berganman. Uni ham bir ko'rib chiqasizlar. Sertifikati bor. Necha xil mahsulot qiladi, do'stlar? Mahsulot menimcha Batta 100 xilni o'zi katalogini berishgan. Bundan tashqari siz o'zingiz xohlaganingizga qilib turini ko'paytiraverasiz. Mana qanday kesish, chizmalarigacha hammasini qilib berishgan. Bu klientga beriladimi bu ham? Beriladi, qo'shib beriladi. Ha, klientga qo'shib beriladi. Ya'ni mana uje boshida nima mahsulot ishlab chiqarish, hattoki tiplitsa qilsa ham bo'larkan, mablag' deb. Osha dahshat ekan. 50 xil mahsulotni chizmalari, razmerlari. Xo'p, endi bitta ishlatib, bitta ko'rsatib bersangiz. Bo'ldi. Bu stanoyimiz, yoqib o'chirishlar, knopkalar asosida bo'ladi barchasi. Yoqish tugmasi. Bundan tashqari ayaqda pedalda ishlatish qulay. Asosan ayaqda pedalda boshqariladi bu stanoy. Xo'p, mana hozir gul chiqarib beraman. Mana hozir qolipimizdan gul chiqdi. Keyingi jarayon bu profilimizni uchini lapaylash hisoblanadi. Mana uchi lapay bo'ldi. Bu nima uchun lapay qilinadigan savolga hozir gul chiqarib yana ko'rsatib beraman. Endi bu gulni yechib qolipni almashtiramiz. Necha xil qolip, necha xil gul chiqaradi? 4 xil qolip bor, 2 xil ulutka, kaso qiladigan va kvadratlarda tarsiyoni bor. Ya'ni kvadratlarda arqon qilib yuk beradigani bor. Hozir lavka qilganimizni ishlatamiz. Qishayib oldi gulimiz. Qalampir gul chiqadi bundan. Mashtaza har xil turdagi gullar chiqarsa bo'laveradi. Shu qoliblardan foydalanib chiqariladi. Xo'p, qolipni olgan insonga dastlabki qilib berib o'rgatib berasizlarmi?
Xo'p, bu stanoyda olganga o'zimizning seximiz bor. Shu sexda bir hafta davomida ishda ham o'rgatib, stanoyda ham ishlash jarayonlarini o'rgatib beramiz. U odam ham kelib bir hafta shetda o'rganadi. O'rganib ketadi. Barcha stanoylarimizni olgan insonlarga o'rgatib, ishni tayyor o'rgatib jo'natamiz. Dastavka qilib, o'rnatib beramiz. Rahmat. Sog' bo'lsin. Rahmat. Endi sizlarga barq ish kelyapti. Qishda hammasi ishni xohlaydi. Hamma farzandini sog'lom bo'lishini xohlaydi. Bitta dorini puliga arzimaydi farzandingiz kasal bo'lganiga. Kotollarni abzor qilib bermoqchiman. Xo'p, Ilmash kompaniyasida bir xohlagan turizga kotol qilib berishadi, faqat soqqasiga bog'liq. Eng qizig'i bor, mana. Bularda hammasi sertifitsirovni, sertifikat juda ko'p odam sertifikat so'raydi. Asosan sertifikat qat so'raydi. Ishlab chiqarish, oshxona, maktablarga ham hozir ham mana shu hammasi maktabga ketadi, ish to'g'risi. Ya'ni bular maktabga nima qilinyapti? Kotolimiz 3 xil nimasi bor. Mana. Ko'ryapsizlar, truba ham ichida g'ij-bich truba to'layotibdi. Xohlasiz gazga, xohlasiz o'tinga. Mana bitta o'tin soladigan bor, past tozalaydigan nimasi. Eng qizi bor, hamma kotollar hozirgi paytdagi zamonaviy uslubda. Nobodi ich to'lib bo'lsa, o't yonib bo'lsa ham tepasida ham qopqoq krishkasi bor. Tepadan tozalash ham imkoniyati bor. Ko'ryapsizlarmi? Xo'p, buni kichkina, kattasi, elektrichiskiysi bor. Mana 220 ga ishlaydi. Ventilyator qo'shilgan, maxsus nima deydi? Pirolizni kotolga o'xshagan narsa bo'lib, pastdan havo bilan yoqib beradigani bor. I qolgani mana o'sha katta, kichkina obyomdagilar. Kimga qiziq bo'lsa, kimga stanok kerak bo'lsa, nomerga murojaat qilasizlar. Kimga Ilmash, ya'ni Kuznetskiy stanok. Bizni nima deydi? Temir sozlimi deydi, o'shuni stanok kerak bo'lsa, yoki kimgadir ya'ni gilam yuvish stanogi nasiba kerak bo'lgan bo'lsa, murojaat qilinglar. Sizlar bilan mana Oybek Qosimov do'stlar. Soqqalish. Bitta gap. Bo'ldi endi, hadab, adab, adab nima qilmasan, soqqaniklar o'zimiz o'zimiz. Bularda bu Ilmash endi orqa machasi turibdi do'stlar. Ilmash broylerlar ishlab chiqaryapti, ya'ni issiq suv yetishtiradiganlarda kimga kerak bo'lsa, optim narxda, arzon. To'g'risini aytib, endi qaysi kompaniyadan kim aytmang, o'zingiz ham tushunib olasizlar. O'sha kompaniyadan ko'ra arzon. Optim narxda kimga kerak bo'lsa, yetkazib berishadi. Hozirgi paytda ham pashti 600 ta zakaz bordi, to'g'risi. Endi siz telefon qilganingizda bor bo'ladimi yo'q bilmadim, lekin gaplashsangiz qilib berishadi, akalar, to'g'risi arzon. Ilmash, yaqinda xudo xolosi bozorlarimizda hamma yerda ko'rasizlar. Sog' bo'linglar.